eritmalar 11 birinchi test 240 yuz to'yingan eritma 30 gradusdan 50 gradusgacha qizdirildi ushbu jarayon uchun to'g'ri bo'lgan javobni belgilang demak 240 yuz to'yingan eritmani birinchi ichida nechta gram suvi bor nechta gram tuzi borligini topa olamiz bu uchun bizga berilgan 30 gradusda to'yingan eritma 30 gradusda 20 gram tuz eriydi 100 gramm suvda да, 100 gramm suvda 20 gram tuz eriydi hammasi bo'lib bir yuz yigirma gramm eritma bo'ladi bir yuz yigirma gramm eritmani ichida yigirma gramm tuz bo'lsa ikki yuz qirq gramm eritmani ichida qirq gramm tuz bo'ladi demak qolgan ikki yuz grammi suv ikki yuz qirqdan ayiradigan bo'lsam qirqni ikki yuz grammi demak suv bo'ladi endi oltmish ellik gradusda oltmish bo'ladi eruvchanligi ya'ni bu degani yuz gramm suvda oltmish gramm tuz eridi degani ikki yuz grammda esa bir yuz yigirma erishi kerak 200 yuz grammida 120 yuz yigirma erishi kerak o'zi qirq gramm tuz bor ichida va ayirib tashlaydigan bo'lsak buni 80 gramm qo'shimcha yana tuz eriy oladi demak eritmani 30 gradusdan 50 ellikgacha qizdirsak yana qo'shimcha 80 gramm tuz demak eriydi agar qo'shsak demak a variantga qaraymiz to'yinmagan eritmaga aylanadi haqiqatdan to'yingan eritmani qizdirsak o'ttiz gradusdan ellikgacha to'yinmagan eritmaga aylanadi va yana sakson gramm tuzni erita oladi sakson gram eruvchi qo'shilsa to'yinadi deyapti bu to'g'ri demak a variant to'g'ri b variant to'yingan eritmaga aylanadi o'zi to'yingan eritma turibdi uni qizdirsak yana to'yingan eritmaga aylanmaydi to'yinmagan eritmaga aylanadi sakson gramm eruvchi ajraladi yo'q bu teskari jarayon bo'lsa agar tagi to'yingan eritma o'ttizga o'tkazilsa mana shu sakson gram ajraladi va yana to'yingan hosil bo'ladi lekin qizdirganda bu jarayon bo'lmaydi s variantni tahlil qilamiz demak b xato to'yingan eritmaga aylanadi yo'q to'yingan eritmaga aylanmaydi oltmish gram eruvchi ajraladi bu xato to'yinmagan eritmaga aylanadi chunki to'yinmagan eritmaga aylanadi va oltmish gram eruvchi qo'shilsa to'yinadi to'yinmagan eritmaga aylanadi degan qismi to'g'ri lekin oltmish gramm yeruvchi qo'shilsa to'yinadi degan qismi xato chunki sakson gramm yeruvchi qo'shilsa to'yinadi o'sha uchun faqat a variant to'g'ri bo'ladi bu yerda